O'zbekistonda жаңылық buyursa, emin Qirg'izistonda da жаңылық bo'ladi. Bizning qo'limizda turgan bu AMK fasad. Qalasangizda gipki kamyoмен жасалған. Buning aka yaxshi jaqlarini aytib keladigan bo'lsak, qanday? Buni kafenlikli gustanovka qilinadi. Keyin 3 kundan keyin har bittasini o'zini zashniy plyonкасы bor, keyin shu shaklda ko'chirib olib boriladi. Ha, bunday bo'lib ekan-da. Bu glянцевый holatda chiqib Zo'r ekan. Buni ushul bardig'i AMK fasad bilan bitgan, chindig'ida ayoy qo'z bo'lib tur. Aka, bu AMK fasadga qancha yil garantiya bo'ladi? 10 yil garantiya beriladi. 10 yil. To'g'anlar, mana ushul AMK fasadda mana shunday turib javishtirasizlar. Qarangizlar, javishtirgandan keyinki olamiz. Mana aka, mana shunday olib chiqargan ko'rdingizlar. Buning qancha turi bor negizi? Buni turi ko'p. Turi ko'p. Umuman turi muammosi yo'q. Qalan rasvetka jisab berasizlar. Bu o'zi aka emnidan jasolat negizi? Akrilovый мраморный крошка. Akril bilan mramorный крошкаdan hosil bo'ladi. Aha. Qanaqa? Bu arqa tomoni. Ha, bu arqa tomoni. Bu salafanni ko'chirgandan keyin bu holatda chiqadi. Glянцевый chiqadi. Biz hozir shunda O'zbekistonning qaysi yerida turamiz? Shahrixon tumanida. Shahrixon tumanida. Biz mana yoqda sex, bolalar ishlayotib ko'ringizlar. Biz sexda turamiz. Birinchi qo'l, kimda-kim Qirg'iziston tomonidan uyingizlarning sirtidan shunday ayonka fasad men qo'zlaymiz degan bo'lsanglar, o'sha og'azga qaylasanglar bo'ladi. Negizi количество ayoy ko'p, keleslardagi qalashingizni olib ketasiz. Kargo men qalasangiz, kargo uchun besplatno dostavka qilib beradi. Qalasanglar o'zingizlar mashinangizlar bilan kelib olib kelsangizlar bo'ladi. To'liq ma'lumot olam desangizlar, men videoga nomerlarini yozib qo'yim. To'liq ma'lumot olsanglar, videoni maksimal do'stlar bilan bo'lishib qolingizlar.